Assalomu alaykum qadrli YouTube a'zolari. Xudo xolasa mana keyingi zakasimiz mana tayyor bo'ldi. Bu yerimizda 3 ta eshik, 3 ta rom qilib berdik. Farg'onaga qilib berdik, Toshloq degan joyga. Qishlog'i ham nomi nima ekan? Alamirza ekan. Shu yerga qilib berdik. Bitta akamizga mana chiroyli qilib mana eshiklarimiz mana 1.10 ga 2.25 ta eshiklar. Romiz kattaroq lekin mana Xudo xolasa. Bu romiz razmeri 1.80 ga 1.55 bu shunaqa. Hammasi bir xilda mana Xudo xolasa. Zamonlari o'ta chiroyli zamon ekan, qimmat zamonlardan, turistskiy zamonlardan qo'yilgan. Xudo xolasa mana bir qanotimiz ham bor. Hammasi mana ideal darajada Xudo xolasa o'ta taniq holatda bo'lgan. 3 ta eshik, 3 ta rom. Olib kelib o'rnatib berdik akamizga, mana Farg'ona, Toshloq olib kelib o'rnatib berdik. 10.500.000 ga qilib berdik akamizga. Hammasini Xudo xolasa mana o'ta chiroyli chiqqan. Hozir o'rnat bo'ldik, aynalari germetiklangan mana. Zamonlari mana ideal darajada. O'ta sifatli mana ishlar, laklari, lakrovni sachilgan. Xudo xolasa mana o'ta tiniq holatda. Kimga kerak bo'lsa telefon qilishlari mumkin. Nomerimiz 91-487 nomer 33 O'zbekiston bo'lib yetkazib beramiz, vodiy bo'lib olib o'rnatib beramiz. Kimga kerak bo'lsa telefon qila olasizlar. Kanalimiz yangi bo'lsanglar, bitta podpiska bilan ayamanglar. Kanalimiz rivoji uchun hammalarga ishlarga omad.